O'zgalar hayoti, osoyishta turmushiga rahna soluvchi og'u, giyohvandlik vositalarini pullash evaziga mo'may daromad orttirishga uringanlar uchun qonuniy jazo muqarrardir. Shuni bila turib ham nafsini vijdonidan ustun qo'yayotgan shaxslar afsuski uchrab turibdi. Shunday nopok yo'l bilan daromad topishni maqsad qilgan Navoiylik fuqaroning xonadonidan katta miqdordagi giyohvandlik moddalari topildi. Tafsilotlar muxbirimiz Shiringul Asoyeva lavhasida. Urug' bor edi menda, beshtib ekuvdim, o'sdi, katta bo'ldi. 1976-yilda tug'ilgan ushbu fuqaro Navoiy viloyatining Nurota tumanida istiqomat qiladi. Nopok xatti-harakatlari evaziga daromad olayotgan fuqaroning kirdikorlari Qoradori 2021 tadbiri doirasida fosh etildi. Dastlab gumonlanuvchi fuqaroning yashash xonadoni yerto'lasida bir dona polietilen qopga solingan quritilgan holatdagi o'tkir hidli yashil rangli giyohvandlik moddasi borligi aniqlandi. Xolislar ishtirokida elektron tarozida o'lchab ko'rilgan modda 190 gram ekanligi ma'lum bo'ldi. Bu kalavaning uchi. Shu joyning o'zida tadbir davom ettirilgach, xonadonning har bir burchagidan bu kabi moddalar topila boshlandi. 190 gram. Gumon qilinuvchi shaxsning ko'rsatilmoviga asosan uning og'ilxonasi ko'zdan kechirilganda 11 dona polietilen paketga solingan turli xildagi massadagi mazkur giyohvand modda topildi. Ularning umumiy og'irligi o'lchalganda 1730 gramni tashkil qildi. Ming afsuski topilmalar shu bilan yakunlanmadi. Xuddi shu kabi tartibda fuqarodan bu moddalar qayerda yetishtirilganligi so'ralganda, og'ilxonasining ichki qismida 35 kvadrat metr ajratgan joyida parvarishlab kelayotganligini ma'lum qildi. Ko'rsatilgan manzilda 5 tup, bo'yi 2 metrdan balandroq kanopliya moddasi yetishtirilayotganligi ma'lum bo'ldi. Hamda aynan shu joyning o'zida bir necha qopga joylangan quritilgan giyohvandlik moddalari ham o'lchanib, rasmiylashtirib olindi. Şimdi may ayı ekilgandi. Şu iyi oylardan başlayıp sıraytara verdim. Neçinden beri istemol qilasiz? Evet, en yıl verdim. Mazkur holat yuzasidan ushbu fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-chi moddasi 2-chi qismi hamda 270-chi moddasi 1-chi qismida ko'rsatilgan jinoyat alomatlari mavjud bo'lganligi uchun jinoyat ishi qo'zg'atilgan va hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Afsuski, irodasizlik va o'z nafsi ortidan ergashish kishilarni halokatga boshlovchi yo'l ekanligini hamma ham o'z vaqtida anglab yetavermaydi. Ayniqsa giyohvandlikka mukkasidan ketganlar o'ziga va o'zgalar hayotiga befarq. Buning ortidan yuzaga kelgan balolar javobgarlikka tortilishi shubhasiz. Shiringul Asoyeva, Sevjor Sattorov, Zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.